Pulingiz ko'pmi? Mana shu xonadonni olishingizni tavsiya qilaman. Nimaga? Bu uyimizni arziyda olib qo'ysangiz, ishoning, keyingi safar sotaman desangiz, normalniy narxga sotib yuborasiz. Mana pardani ochamiz. Bu xonadonimiz Piramid Towerda joylashgan 36-etajda. Agar shaharimiz mana shu joydan ko'rinadigan bo'lsa, videoda bitta ko'rishingizni tavsiya qilaman. Agar yoqsa like bosib qo'ying. Bu xonadonimizni olgan odam ishoninglar maza qiladi. Olib, просто investitsiyaga olsangiz ham bo'ladi. Olib arendaga bersangiz kamida 3000 ga arendaga berib qo'ysangiz bo'ladi. Kirishimizda bu yoqdan Face IDda kirasiz. 24 охрана sizni shunday kutib oladi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz deb kutib oladi. Kirishingiz bilan chiqishingizdan mashina qo'li ko'ksida kutib oladi. Bu dom mana shunaqangi asal dom. Xo'p, oshxonamiz bu yoqda joylashgan, bu yoqda посудомойка, bu yoqda скрытый холодильник, texnikalarimiz bu yoqda joylashgan. Turistga olsalar o'tiradigan stol, stul, bu yoqda katta televizor, мягкий zonamizda joylashgan. Ko'ryapsizlar, uyimizda полностью чиллерный sistema qilingan. Санузел imizni ko'rsatmadim, kelinglar bitta ko'rsatib yuboraman. Bu yoqda санузел imizda joylashgan, kattagina душевой qilingan. Смеситель lari ham juda ham sifatlisi, yaxshi qilingan. Uyimizni narxi 310 ming, kelishtirib berib yuboramiz. Sunnatiga ozgina shoshilinglar, olib qo'ysalaring, ishoninglar yutqazmaysizlar. Bu спальный xonamiz, ha. Даже постель, даже mana bulargacha olib kelib qo'yganmiz, банный xalatlar, мужской, женский qilib. Bu yoqda ham mana ochiladi, oynamiz полный вид ko'rinib turadi. Endi yashasang, shunaqa xonadonda yashash baribir mazzada. Bu yoqda o'zini garderobni xonasi bor, azizlar, ko'ryapsizlar, juda ham kattagina qilingan. Piramid Towerning 36-etaj turibmiz. Shoshilinch sotilayotgan bu xonadonimiz, ishoninglar, sizni qalbingizdan albatta joy egallaydi. Alloh nasib qilsa, shu xonadonni kimga niyat qilgan bo'lsa, o'sha insonga yuborib qo'ying, niyat qilgan bo'lsangiz, bitta havas bilan like bosib qo'ying. Hammalaringizni yaxshi ko'raman, o'zingizdan ehtiyot qilinglar. Yanada shunaqa premium uylar ko'rish uchun, olish uchun aloqaga chiqaverasizlar. Zo'r uylar premium har doim sizlar bilan birgalikda. Xayr, sog' bo'linglar, ko'rishganda ko'rishguncha. Men ketdim, shoshilamiz. Telefon qilinglar.